Mohinur bugun ham uning ohista tepkisi bilan uyg'ondi. Beixtiyor jilmaydi. Yuragiga kirib kelgan allaqanday yoqimli his butun tanasi bo'ylab yoyildi. Ehtiyotkorlik bilan o'ng yonga ag'darilarkan, ancha sezilib qolgan qornini tutgancha o'rnidan turdi. "Hey, qayerdasiz? Bugun meni yana u uyg'otdi," dedi u, allaqachon o'rnidan turgan erini qidirib. Uning Aziz bilan turmush qurganiga 4 yil bo'ldi. Bu galgisi Mohinur yuragi ostida ko'tarib yurgani 4-chi farzandlari. Har yili bo'yida bo'ladi. Lekin hali biror marta go'dagini bag'riga bosish unga nasib etmadi. Chunki 3 yoki 4 oylik homila besabab tushib qoladi. Ochig'i, birinchi bolasida u qadar parvo qilishmagandi. To'g'ri, Mohinurning bag'ri kuydi. Aziz ham mung'ayib qoldi. Lekin qaynonasi dalda bergandi. Xudoning aytgani bo'ladi. Besabr bo'lmanglar. Hali yoshsizlar. Bola bo'lmasa qayg'ursangiz bo'ladi. Mana berdi-ku. Yana beradi Xudo. Beraridan qismasin. Faqat endi ehtiyotroq bo'lasiz. Ikkinchi bor qaynonasi aytganidek o'zini ehtiyot qildi. Ammo o'shanda shifokorlar shunday deyishgandi. Qonda infeksiya bo'lishi mumkin. Bola tushishiga sabab bo'ladigan bir qancha infeksiyalar bor. Ana shulardan birortasi qoningizda bor yo'qligini aniqlab, davolash lozim. Boshqa sabab ko'rmayapman. Mohinur bu gapga yig'ladi, siqtadi. Koshki foydasi bo'lsa. Ko'z yosh to'kib yana boshqa kasalni ham orttirib olmang. Aziz, ammangning yoniga bor. Tanish shifokorga olib borarmish. Dedi qaynonasi bu gal jiddiy kirishib. O'sha shifokor qonida infeksiya bor yo'qligini tekshirdi. Boshqa tahlillar ham oldi. So'ng qog'ozlarga qarab bosh chayqarkan dedi. Hammasi joyida. Balki eskichadandir. Eskichani umuman tushunmaydigan, tan olmaydigan qaynonasi ham ularga kelganda qayishdi. Fol ochirdi, o'qitdi, tovuq so'ydirdi. Afsuski, bu amallar ham Mohinurning 3-chi bolasini asrab qola olmadi. Men ham bolamning yuzini, kulishini, yig'lashini ko'rarmikanman. Bag'rimga bosish, quchish nasib etarmikin? Ezilib yig'lardi Mohinur. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bu ham bir sinovda. Bag'riga bosardi Aziz uni. O'zining dili tilingan bo'lsa-da sezdirmasdi. Bu orada Aziz shaharga ishga kirdi. Har kuni qatnab ishlardi. Xotiningni ham olib ket. Havo almashtiradi. Balki foydasi bo'lar. Ham domda og'ir ishning o'zi yo'q. Ehtiyot bo'lsalaring bu safar, dedi qaynonasi ular uchun qayg'urib. O'sha kundan buyon er-xotin shaharda. Qaynonasi aytganidek, 2 oy o'tib, Mohinur yana og'iroyoq bo'ldi. Lekin yuragi xavfsiraydi. Qo'rqadi juda. Sezadi. Aziz ham alaqda. Hech ish qilma. O'zingni ehtiyot qil. Deya astoydil tayinlaydi. Yana xavotirini sezdirgisi kelmaydimi? Hazillasha boshlaydi. Uyni o'zim yig'ishtiraman. Yakshanba kuni. Sen to'zitmay o'tirsang bo'ldi. Kirni ham o'zim yuvaman. Yana erim yuvarkan deb hamma narsani kir qilib tashlama. Uy supursam hech narsa bo'lmas. Qovoq solib deydi Mohinur. Jim o'tir dedim senga. Tavba, yaxshilik yoqmaydi odamlarga. Ishga shoshadi Aziz. Mohinur esa arazlagandek tumtaygancha qolaveradi. Zum o'tmay telefon jiringlaydi. Qo'g'ari, tushlikni birga qilamiz. Yana biror nimalar pishirib o'tirma. O'zim ko'chadan biror nima olib boraman. Bu gap Mohinurga rosa yoqib tushadi.
chunki ovqat pishirishga toqati yo'q. Yog'ning hidi ko'nglini behuzur qiladi. Hozircha ularning har kuni ana shunday shirin o'tmoqda. Shukr, mana dilbandlari ham 7 oylik bo'ldi. Uning qimirlashi, og'zida tepinishidan ayolning yuragi toshadi. Eson umon qo'liga olishini Xudodan so'raydi. Yaqinda qaynonasi ham, onasi ham qattiq tayinladi. 7-chi oy xavfli bo'ladi, bolam. O'zingni ehtiyot qil. Ko'p bolalar mana shu oyda tug'ilib qoladi. Chala tug'ilibdi degan gap shundan. Shu oydan ham o'tib olsang, marra seniki. Bu gapni eshitganidan buyon Aziz ham xushyor tortib qolgan. Erta turib nonushtani ham o'zi tayyorlayapti. Bugun ham shunday qilayotgandir deya Mohinur oshxona tomon yurdi. Hoy, qayerdasiz? Biz uyg'ondik. Yana bolangiz tepib uyg'otdi meni. Iye, qayerdasiz? Mohinur erini oshxonada ko'rmagach ajablandi. Biroq qandaydir ovoz e'tiborini tortdi. Balkonda shekilli. U o'sha tomonga odimladi. Eri kim bilandir pichirlashib gaplashardi. Mohinurga ko'zi tushishi bilan o'zini yo'qotib qo'ydi. Bo'pti, keyin gaplashamiz, dedi-yu Aziz telefonning tugmasini bosdi. Tinchlikmi? Nega bu yerda shivirlab gaplashyapsiz? Tinchlik, bir tanishim edi. Yur, choy ichamiz, dedi dovdirab Aziz. Lekin tezda yana telefoniga tikilib allanimalar qildi. Ishga ketayotganida ham uning xayoli joyida emasdi. Mohinur uning qiliqlaridan ajablansa-da indamadi. Lekin o'sha kuni kechki payt telefoni jiringlagan payt Aziz irg'ib o'rnidan turdi. So'ng o'zini vannaxonaga urgancha past ovozda gaplasha boshladi. Kim? Kim bilan gaplashyapsiz? Chiqqanidan keyin so'roqqa tutdi Mohinur. Ishxonamizdan bittasi. Ko'zlarini olib qochdi Aziz. Ayolning yuragi yondi. Nahot birortasini topib oldi. Bo'lmasa, bu qadar o'zini yo'qotib qo'ymasdi. U tunda eri uxlab yotganida erining telefonini titkiladi. Aziz ertalab va kechki payt gaplashgan raqamlarni o'chirib tashlagan ekan. Bekorga emas. Uxlay olmadi ayol. Bugun kechroq qaytsam kerak. Ishimiz ko'p, dedi Aziz tushlikka kelgan vaqti yerdan ko'zini uzmay. Bu Mohinurning ichiga yana o't soldi. Aytganidek, Aziz kech tushib, qosh qoraya boshlaganida ham kelmadi. Hech qachon ishi bu paytgacha davom etmagan. Nega meni aldayapti? Telefonda yashirincha gaplashadi. Kimligini aytmaydi. Birortasini topib olgani aniq. Dugonalarimning aytgani rost ekan. Erkaklar ko'pincha ayoli homilador paytida xiyonat qilarmish. Rashk olovida yonayotgan ayol qo'llari titrab eriga qo'ng'iroq qilishga kirishdi. Abonent apparati o'chirilgan. Bu ovozni eshitishi bilan Mohinurning ko'zlaridan yosh chiqib ketdi. Darrov erining ishxonasi raqamini terdi. Aziz Shavkatov tushdan keyin boshliqdan javob olib chiqib ketgandi, dedi bir qiz. Mohinurning shubhalari tasdiqlangandek bo'ldi. O'sha bilan uchrashgani ketgan. Qaysidir kafeda yoki restoranda mazza qilib o'tirishgandir. U shkafni ochib, pul turadigan g'aladonni tortdi. Tug'ruq uchun asrab qo'ygan pulimizdan ham anchasini olibdi-ku. Ayolning mijjalari namlandi. Uning kechinmalarini sezgandek, bolasi ham qaltis harakatlanib qo'ydi. Mohinur qornini ushlagancha divanga o'tirdi. Men siqilmasligim kerak. O'zimni qo'lga olishim zarur. Bolam uchun.
bola canım, sen üçün hammasiga köz yumuşum lazım. U özüge özü gəpirgani sarı, battar közlərgi yaş qoyulardı. Axır sevaman derdi ki, hiç kaçan hiyanat kılmayman degen diye. Qanday chidayman? Agar o'sha megajin boshini aylantirib tegib olgan bo'lsa-chi? Men onamnikiga yo'q. Bolamni otasiz o'stirmayman. O'zimning ota mehriga zor o'sganim yetadi. Taslim bo'lmayman. Bolajonim, sen uchun kurashaman. Nahot sen ham ko'rinmading ko'ziga. Onam o'zi tog'am qurib bergan kichkinagina uyda ukam bilan yashayapti. Ukam ham endi oilali. Endigina kelin olib, rohatda yashayman deganida men qaytib borsam, yo'q. Qay vaqtgacha o'tirdi, nimalarni o'yladi, qancha yig'ladi bilmaydi. Bir payt Aziz kirib keldi. Nega yig'lading? Nima bo'ldi senga? Ko'zlari katta-katta bo'lib dedi u. Kim bilan edingiz? Qaragisi ham kelmay dedi Mohinur. Bugun kechgacha ishlaymiz deb aytib ketgandim-ku. Tushdan keyin ishdan chiqib ketgansiz. Telefoningiz ham o'chiq. Bezovta qilmasin dedingizmi? Kim u? Bo'g'ziga tiqilgan alamni yutishga urinib dedi u. Kim bilan edingiz? Hech kim bilan. Gapini yo'qotib qo'ydi Aziz. Aldamang, ko'zimga ko'rinmang, yo'qoling, dedi Mohinur baqirib. Ammo shu onning o'zida ichidagi qattiq sanchiqdan nafasi ichiga tushib ketdi. Bolam, u Aziz shifoxonaga borguncha yurak hovuchlab bo'lari bo'ldi. Buning ustiga xotini ovunsa qani? Bolasidan xavotir olganidan ham, alamdan ham o'zini bosolmay yig'lardi Mohinur. Qo'rqmang, bola yaxshi. Ayolingiz juda qo'rqib ketgan. 1-2 kun shu yerda yotadi. Ahvoli yaxshilangach olib ketasiz, dedi shifokor. Mohinur esa uni ko'rishni istamadi. Aziz yoniga borib o'tirganda, teskari qarab yotib oldi. Hech kim bilan gaplashishni istamayotganini bildirish uchun uning ko'z oldida telefonini ham o'chirib qo'ydi. Ilojsiz qolgan Aziz xursingancha uyiga qaytdi. O'tgan 3 kun Azizning tinchi buzildi. Chunki jondan Aziz rafiqasi uning yuziga ham qaramayotgandi. Biladi, olib borgan narsalarini bolasi uchungina yeydi. Bo'lmasa, tuz ham totmasmidi? Uyga qaytishayotganida ham Mohinurning mashina oynasidan tashqariga qarab kelgani hamon arazi tarqamaganidan. Uyda mehmon bor, dedi Aziz gapga solishga urinib. Mohinur indamadi. Uyga kelgach, peshvoz chiqqan ukasini ko'rib ajablandi. Sen qachon kelding? Bugun keldim. Oyim ham shu yerda. Erim chaqirgan, degan xayolga borgan ayol onasining rangi o'chgan, majolsiz, ko'rpa to'shak qilib yotganini ko'rib qo'rqib ketdi. Nima bo'ldi, oyi? Qo'rqma. Seni qo'rqmasin deb Aziz bilan ham urushtirib qo'yibmiz. Ko'richak bo'lib qoldim. Aziz sening bilishingni istamadi. Mazam bo'lmagan kuni yo'q ukang telefon qilgandi. Yaxshi bo'lar deb bir kun yurdim. Ahvolim og'irlashgach, Aziz birdan shaharga olib kel debdi ukanga. Ishdan javob olibdi. Operatsiyam o'tib, o'zimga kelgunimcha ham ukangning yonidan jilmabdi. Bizni hijolatga qo'yib, dori-darmon uchun ham xarajatlarni o'zi to'labdi. Baraka topsin. Mohinur eriga aybdorona qararkan, yana ko'zlari yoshlandi. Obbo, dedi Aziz kulib. Sevgilim kimligini topa olmaganing uchun yig'layapsanmi, qovoqari? Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.